Tushib, tez yordamga жезл siz bo'lsa ham yordam berdilar mana. Qoyil mana. Ana bu chorrahada GAI odam yordam beryapti. Hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, imkon qadar shunday tez yordamga amaliy yordam bering. Qahramon aka o'sha joyga yugurib bordilar, hozir to'g'risi ham. Bu живой kadr. O'sha yergacha yugurib bordilar. Mana shu piyodalarga, undan tashqari mana tez yordamga imkon qadar yo'l beringlar. Kimdir kasaldir, kimdir hayot mamot yonib turgandir. Imkon qadar tez yordamga yordam beringlar. Bu odamga alohida respekt.